Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Arab Amirliklari hukumat ishlari bo'yicha vaziri Muhammad bin Abdulloh Al-Gargaviy boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Suhbatda ikki tomonlama munosabatlar kun tartibidagi dolzarb masalalar ko'rib chiqildi. O'zbekiston bilan Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasidagi ko'p qirrali aloqalar yuqori sur'atda rivojlanayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Uchrashuvda samarali boshqaruv, savdo salohiyatini rivojlantirish, shaharlar infratuzilmasini modernizatsiya qilish, yuksak texnologiyalar, sun'iy intellekt va boshqa yo'nalishlarda amaliy hamkorlikni yanada kengaytirishda ikki tomon ham manfaatdor ekani tasdiqlandi. Poytaxtda ijara uylari narxi arzonlashdi. Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar instituti tomonidan ma'lum qilinishicha, o'tgan oktyabr oyida Toshkent shahrida barcha turdagi xonadonlar uchun taklif etilayotgan ijara narxlari 2022 yilning mos davriga nisbatan arzonlashgan. Xususan o'rtacha ta'mirlangan uylar ijara haqqi 6-14%gacha, to'liq ta'mirlangan uylar ijarasi 6-16%gacha pasaygan. Kelgusi 4 yilda mamlakatimizda 10 ta shamol elektr stansiyasi ishga tushiriladi. Xususan 2025 yilda Tomdi tumanida, Buxoro viloyatining Peshku va G'ijduvon tumanlarida, Qoraqalpog'iston Respublikasining Qoraozak tumanida, 2026 yilda G'ijduvon tumanida va 2027 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasining Qo'ng'irot tumanida 3 ta, shuningdek Samarqand viloyatining Bulung'ur tumanida umumiy quvvati 4400 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyalari ish boshlaydi. G'azo shimolida barcha shifoxonalar ishdan chiqqan. Sog'liqni saqlash tizimi qamaldagi Indoneziya kasalxonasida qolganlar evakuatsiya qilish masalasini Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan muvofiqlashtirmoqda. Bu haqda tashkilot mas'ul vakili Ashraf Al-Qudra Anadoluga ma'lum qilgan. Mazkur shifoxonada 2600 kishi, jumladan 200 tibbiyot xodimi, 400 ta yarador va ularning hamrohlari, shuningdek uyini tashlab chiqqan 2000 falastinlik bor. Pokistonning Rossiyadagi elchisi Muhammad Xolid Jamoli Rossiya bilan Pokiston oqimi gaz quvuri qurilishi, shuningdek uzoq muddatli neft shartnomasi bo'yicha muzokaralar davom etayotganini ma'lum qildi, deb yozadi RIA Novosti. Diplomatning aytishicha, hozirda neft shartnomasi bo'yicha muzokaralar texnik masalalari ko'rib chiqilmoqda va asosiy tafsilotlar allaqachon kelishib olingan. Xususan hisob-kitoblar uchun valyuta masalasi muhokama qilinadi. Jamolining eslatishicha, o'tmishda Rossiya va Pokiston o'rtasida barter bitimlari tuzilgan. Fransiya imperatori Napoleon Bonapartning 11 ta maktubi auksionga qo'yildi. Bu haqda Bangkok Post xabar berdi. 1812 yil 18-sentyabr sanasida yozilgan maktublarning birida imperator Moskvaga yetib kelib, olov bilan deyarli yakson qilingan shaharni ko'rganini yozadi. Ta'kidlanishicha, imperator yozishmalarining faqat bir qismi auksionga qo'yilgan. Eslatib o'tamiz, 2017 yilda Parijda bo'lib o'tgan auksionda Napoleon Bonapartning tojidan olingan oltin dafna yaprog'i 625 ming yevroga sotilgandi. Indoneziyada o'tayotgan 17 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida jahon chempionatida O'zbekiston yoshlar terma jamoasi chorak final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Jakarta shahridagi Jakarta stadionida o'tgan nimchorak final bosqichida O'zbekiston va Angliya yoshlar terma jamoasi o'zaro raqobatlashdi. O'yin yakuniga ko'ra terma jamoamiz futbol vatani bo'lgan Angliya jamoasini 2-1 hisobda mag'lub etdi. Endi futbolchilarimiz yarim final yo'llanmasi uchun o'tadigan o'yinda Fransiya va Senegal termalari o'rtasidagi o'yin g'olibiga qarshi maydonga tushadi. Mazkur o'yin 25 noyabr kuni bo'lib o'tadi. Hindistonning Bengaluru shahrida tennis bo'yicha ayollar o'rtasida o'tayotgan xalqaro turnirni hamyurtimiz Nigina Abduraimova g'alaba bilan boshladi. Xalqaro tennis federatsiyasi tomonidan tashkil etilgan mazkur musobaqaning yakkalik bahslarida Nigina rossiyalik Yekaterina Yashinaga qarshi kortga tushdi va 6-2, 6-3 hisobida zafar quchib, ikkinchi bosqichga yo'l oldi. Ma'lumot uchun, Nigina Abduraimova Butunjahon ayollar tennis uyushmasi reytingida 244-chi pog'onada bormoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali bizni onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.